Ye, boshlanaymi? Yo, hammaga salom. Master Developer kanaliga xush kelibsizlar. Xo'p, o'tgan darsda sizlarga qisqacha aniq-qana nimalar darslar o'tishimizni tushuntirib o'tgan edim, ko'rsatib bergan edim. Xo'p, bugungi darsdan boshlab Python dasturlash asoslariga o'tamiz. Ya'ni Python dasturlash kursi. Tak. Kelar ozgincha Python haqida sizlarga sal Python nima o'zi? Bilasizlar, dasturlash tili Pythonda nima ishlar qilsa bo'ladi, kim bo'lib chiqsa bo'ladi. Qisqacha shuni aytib beraman, ko'p emas. Qaranglar, Python dasturlashni siz o'rgandingiz deylik, допустим, dasturlash tilini o'rgandingiz, 1 oy 2 oy vaqt sarflab, undan keyin nima bo'lasiz? Qo'pol qilib aytganda, siz bitta tilni egalladingiz, почти hozirgi kunda hech kim emassiz. Deyarli, bu xavotir olmanglar, deyarli. Siz biron bir tilni o'rgandingiz, undan keyin siz qo'shimcha bir framework o'rganishingiz kerak bo'ladi. Framework. Ya'ni misol uchun backend razработчик bo'laman siz, ya'ni alohida frameworklari bor, Pythonda Django, Flask, ya'ni bitta ikkita yana bor, shunaqa. Misol uchun hozirgi trendga chiqib ketgan, misol ChatGPT, Midjourney, bular hammasi sun'iy intellektga qurilgan, ya'ni sun'iy intellektga qurilgan. Agar siz Python o'rgansangiz, data science, machine learning, AI shularni o'rganishlar mumkin bo'ladi. Ya'ni dasturlashga agar data science bo'laman desangiz, Python dasturlash tili juda qo'l keladi, yordam beradi. Yana nima? Cyber security, ya'ni attacking qiladiganlar, ya'ni bizning tilda hakerlar xullas. Python o'rgansalaring shu hacking, cyber security, ya'ni cyber security shular ham o'rgansalar ham bo'laveradi. Ya'ni Python dasturlash tilidan kelgan albatta. Xullas shunaqa gapiradigan bo'lsak juda ko'p. Buni ichida mobil dasturlash qilishingiz mumkin. Ya'ni nima? Misol desktopda, laptop dasturlash tili nima? Xullas programmalar yaratsangiz bo'ladi. Ko'p xullas. Buni ko'cha bor. Tam ko'pgina xullas. Shular. Qaranglar. Bo'lmasam, Python haqida sizlarga ozgincha ma'lumot bo'ldi. Kelinglar endi gapni ko'p cho'zmasdan ekranga qaraylik. Ya'ni bu yerda nima bor? Birinchi bo'lib bizni qiladigan ishimiz hozir nima qilamiz? Bugungi darsimizda mana o'zi tevada qiladigan bo'lsak nimamiz bor? Pythonni o'rnatish va kod editor o'rnatish. Kelinglar, birinchi bo'lib bizda kompyuterimizda Python ishlashi uchun buni dasturi bor, ya'ni kichik bo'lgan dastur bor. Python interpreter deyiladi. Shuni o'rnatamiz hamda ikkinchi qismda Visual Studioni o'rnatib o'tamiz. Boshladik bo'lsa, birinchi qiladigan ishimiz bizda Python interpreterini o'rnatish bo'ladi. Qaranglar, bizda oddiy bir Google bor. Firefox yoki boshqa farqi yo'q. Kirasizlar Google'ga, oddiygina yozasizlar Python. Python deb yozsangiz ham bo'laveradi. Bossangiz o'zi mana kirganlaringdek welcome to python.org ga bizni yo'naltiryapti. Bosamiz. Ko'rganlaringdek bu Python tilini asosiy veb-sayti hisoblanadi. Bu yerda ko'p ma'lumotlar bor, ya'ni Python haqida, qachon yangi versiyalari chiqadi, nima bo'ladi va hokazo shular. Qiziq bo'lsa kirib titib bir narsalar qilib chiqinglar xullas. Bizga asosiy kerak bo'lgan bo'limi bu download bo'limi, ya'ni yuklab olish. Kirganlaringdan keyin ko'rib turganlaringdek bitta Windows, MacOS shular uchun bemalol yuklab olsangiz bo'ladi. Tak biz operatsion sistemamiz MacOS, biz allaqachon o'rnatib bo'lganmiz, bizga hozir kerak emas, prosta sizlarga ko'rsatish uchun ko'ryapman. Biz ko'rib turganlar ko'pchiligi taxmin qilaman Windows sistemini o'rnatadi, o'shaning uchun Windowsda ko'rsatib beraman. Qaranglar, birinchi bo'lib Windows bilan o'tasizlar, undan keyin Python 3.11 versiyasi bor. Ya'ni shu oxirgi versiyasi. Oddiygina ustiga bossalaring, pastda nima qiladi? Pastda уже skachat qilishni, ya'ni download qilishni boshlaydi. Download qilib bo'lgandan keyin buni etabi oson, shunga ochasizlar uni, next ketasizlar. Bo'ldi. Shu bilan Pythonimiz o'rnagan bo'ladi. Qaranglar, mabodo aytaylik, Pythonda o'rnadimi yoki o'rnamani bilish uchun oddiygina biz terminalga kiramiz, ya'ni Windowsda bu cmd bo'ladi. Tak. Agar
Kali Linuxda ishlayotgan bo'lsanglar, bu ham terminal bo'ladi. Oddiygina kirasizlar, kirib turib Python deb chiziqcha tak v deb yozadigan bo'lsalaring, no Python deb yozadigan bo'lsalaring, tak Python tak bizda da biz amalashib turamiz, xato qilamiz. Ko'rganingdek, mana Python 3 deb yozdim, ya'ni Pythonni 3-versiyasini ko'radi. Mana ko'rganingdek, bizda Python 3.11 versiyasi o'rnagan. Shunaqa olib chiqqan bo'lsa, bilinglarki, bo'ldi, Python bizda o'rnagan. Bo'ldi, bundan chiqib ketamiz. Endi kelinglar, yana Google'ga qaytamiz. Pythonda o'rnatishni ko'rib o'tdik. Kelar endi ikkinchi qismga o'tamiz. Ya'ni biron bir kod editor yuklab olamiz. Kod editor nima degan savol tug'ilishi mumkin. Kimdadir kod editor shunaqa narsaki, tasavvur qiling, siz biron bir videolarni montaj qiluvchi, ya'ni montajyorsiz. Ya'ni montajyor qanaqa programmadan foydalanadi? Aytaylik, допустим, Adobe Premiere Pro, misol After Effects, misol Movie deganlari bor. U nima? Siz misol uchun siz o'sha videolaringizni montaj qilish uchun programma, shu orqali montaj qilasiz videolarni. Misol uchun, допустим, Photoshop, ya'ni ularda приложениесі bor, ya'ni rasmni redaktor qilish uchun Photoshop, Adobe Photoshop bor. Endi bizda nima? Biz kod yozishimiz uchun bizda ham xuddi shunaqa приложениemiz bo'ladi. Bu приложениялар juda ko'p. Misol buning ichida PyCharm bor, Sublime Text bor, Anaconda bor, misol Visual Studio bor, juda ko'p. Shunaqa. Hozir biz hammaga mashhur bo'lgan hamda u sodda tushunarli bo'lgan Visual Studio kodini o'rnatamiz. Ya'ni kod editorni o'rnatamiz. Buning uchun nima qilamiz? Ya'ni kiramiz search qismiga, oddiy допустим download Visual Studio qilamiz. Ko'rganlaringdek, bizda aytyaptiki, mana описаниеda Visual Studio bitta bosamiz. Ko'rganlaringdek, misol Windows, Linux hamda macOSga chiqdi. Bizniki macOSda operatsion sistemamiz, o'shaning uchun biz allaqachon shu o'rnatib bo'lganmiz. Agar sizlarga Windows bo'lsa, ko'rib turganlaringdek, mana bizda nima bo'lmaydi-da? 64 razрешение, ya'ni zip yoki tayyor o'rnatilganini yoki o'rnatmoqchi bo'lganlaringni yuklab olasizlar. Linuxda bo'lsa, xuddi shunaqa topib olishdan mumkin bo'ladi yoki o'sha terminal orqali o'rnatib olsangiz ham bo'laveradi. Bu ham o'rnatish juda oson. Kirasizlar, shampiga rozi bo'lasizlar, next qarasizlarki, sizlar tortib oldinglar. Tak, qaranglar, endi qanday ko'rinishda bo'lishini Visual Studioda sizlarga tushuntirib beraman. Tak, mana Visual Studioni ko'rinishi mana shunaqa holatda bo'ladi. Ko'rib turganlaringdek, shunaqa holatda ochiladi. Shu, men o'ylaymanki, bugungi dars tushunarli bo'ldi. Agar biror narsaga tushunmagan bo'lsalaring, xavotir olmanglar. Nimaga tushunmagan bo'lsalaring, kommentariyaga yozinglar. Men shaxsan o'zim kirib bitta javob yozaman, javob. Shu. Bo'lmasam, pastda har doimdek linklar turibdi. Ijtimoiy tarmoqlarga kiringlar, obuna bo'linglar, do'stlaringga yuboringlar bu darsliklarni. Meni qo'llab-quvvatlash uchun videoga like, kanalga obuna bo'linglar. Sizlarning like hamda kommentariyalaring meni ko'proq odam ko'rishiga yordam beradi, turtki bo'ladi. Hammaga rahmat. Keyingi darsda ko'rishguncha goodbye.